Assalomu alaykum, assalomu alaykum vatandoshlar, qadrdonlar. Mana xudo xolasa bugun haftaning chorshanba kuni Qo'qon moshna bozoriga kelib, mana dehqonlar qatorida sizlarga damazlarni taqdim etmoqdamiz bu videorolingimizda. Qadrdonlar, xudo xolasa bugungi Qo'qondan Nexia, Fox, Spark, Tiqo'larda so'raganlar bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa keyingi qismlarni sizlarga taqdim etmoqdaman. Xo'p, do'stlarga podrestni qilib qo'ylar, sizlardan eshitmay ketmaydi. Bo'lmasdan ko'p gapirmadik, videorolingimizni boshladik vatandoshlar. Bismillahirrohmanirrohim. Qadrdonlar, vatandoshlar, Qo'qon moshna bozoridan senkalarimizni boshladik. Aka, moshnamiz yili necha? 2020-ga mana 21-yilda ishlanganidan ushbu Damas avtomobilimiz balonlarini ham hattoki mana o'zgartirib, o'na kirok yumshoqlardan qo'yib qo'yilibdi. Xo'p, avtomobilimiz hali shunga qilinmagan. Xo'p, salonlarini ko'ringlarchi buni. Lilonim mana chiroyli qilib qo'yilibdi, yangi deb turibdi. Xo'p, choklarning holatlari sidinalarimizda, xo'p, yaxshi chexollardan qadalgan, hali stoykalarga ashibga qilinmagan. Magnitofonlari zavodskoy, torpeda qismlari va yurgani 25 000 km yuribdi, xudo xolisa. 25 000 yurgan. 2020 ga 21 65 talik temir gaz balloni ham o'z o'rnida, qadrdonlar. Xudo xolisa mashturgan holatda, agar Qo'qondan bo'lganini men shu yilga moslangan holatda boringki 73 berurar naq. Xo'p, aka, mashinamiz kraskalari qanday? Xudo xolisa toza. Sizlarni olib kelib tekshirtirib olaveradi. Xo'p, bo'ladi. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? 7800 dollar kami bor. Xo'p, bo'ladi. Aka, xudo xolisa naqd pulimiz bor, shtirga. 7300 beraylik. Chet yevroqdan aka, variant yo'llari bormi? Bor. Qancha puli bo'lsa aka? Farqi yo'q, 5 oyga yetsak yil oxirigacha ham beriladi. Faqat qo'shiladi. Aha, qo'shiladi unaqada. Xo'p, bo'ladi. Qadrdonlar, o'zlaringiz telefon qilib batafsil ma'lumotni olasizlar. Variantda ham imkoniyati bor ekan. Xudo xolasa 1 yilgacha ham kelishilgan holatda telefon nomerlaringiz 90 390 86 46 nomerga kiraning davingiz qolaveradimi aka? Qolaveradi. Xo'p, bo'ladi. Bateriya imkoniyatlari qanday bunda? Bateriya ham imkoniyati bor. Bozoringiz bersin. Vatandoshlar, qadrdonlar, mana xudo xolasa moshina egalaridan ekan, dehqonlardan so'ragan bo'ladigan bo'lsa, vatandoshlar, oralaringizda do'stlaringizga podlist saf qo'yishni ham unutmang. 2011-yil, aka, kraskalari qanday? 1.20% kraskasi bor. Old orqalari butun. Xo'p, bakovoylarda powerniklar bor. Balonlari ham o'na kishiroq yumshoq balonda. Xudo xolasa holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Mana ko'ringlar salonlarni. Oynalarimiz xudo xolasa elektronik holatda, lilonim polilari o'z o'rnida. Mana oldan avtomobilimiz old choklarining holatlari. Mali burchaklar qo'yilgan, yaxshi magnitofonlarda o'rnatilgan. Torpeda qismlarini ko'ringlar buni. 2011 Bruzo xudo xolasa 17 000 km yurgan. Sidinamizda. Xo'p, aka, oynalarimiz xudo xolasa bexavotir elektron ishlayveradi. Bo'ldi, 20% kraskasi bor mana. 65 tali temir gaz balonlari ham o'z o'rnida, qadrdonlar. Va mana ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Mana 2011-yilda xudo xolasa lyuks variantlardan ayab qo'yib chiqadigani va orqada mana choklarni ko'rib qo'yinglar. Mana qatorlar, qismlarning holatlari. Xo'p, akamizdan endi batafsil ma'lumotni olsak, aka, 1.20% kraskasi bor deyapsiz. Motorda rasxodlari qanday? Motorda rasxod yo'q. Aka, yurgani 117 000 ko'rdim. Halolmi aka, xudo xolasa qaytarilmagan. Bo'ldi, mustovozlari qanday aka? Musta 90'dan keyin bor. Musa 90'dan keyin ovozi bor. Xo'p, bo'la, xudoning samolyoti emas. Yo'q. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? 5200 narxida. 5200 dollar kami bor. Aka, bermaganingiz bo'lganda sir bo'lmasa. 5000 ga keldi. Bermadingizmi aka? 5200 deb. Aka, xudo xolasa aka, bozorda hech kim aytganiga sotmagan. Aka, qo'lni bering. Shu bermaganingizga aka beraylik, xudo xolasa. Naq qarzdorlar telefon qilsin. Bo'ldi, bo'ldi. Gaplashib ko'raveramiz. Variant yo'llari bormi buni? 3000 ni bersa, qolganini 3 oyda. 3000 emas, 4000 ni bersa keyin. Ha, 4000 bo'lsa, xudo xolasa kelishsin. Ha, bo'ldi, mana qadrdonlar, to'yga akamiz ham uzoq qilib qopdi, shuning uchun to'rt tushunasizlardan umiddaman. Telefon nomerlaringiz 99 788 1997 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. 2011 1.20% kraskasi bor deb o'tilyap. Hali xudo xolasa motor qiling ochilmaganmi aka? Motorga hali kulish tegmagandan vatandoshlar. Qadrdonlar, vatandoshlar, davom etamiz. Trekker so'raganlarga mana ushbu avtomobilimizni taqdim etamiz. Ko'ringlarchi, trekker ishqovozlari ham bormi bizda. Xo'p, avtomobilimiz 2020-yil, xudo xolasa. Xo'p, kraskalari ham xudo xolasa
boshqachasidan. Oq desiz oqmas, qora desiz qoramas, mo'kiryapman. Balonlarni holatlari ham yangi holatda 7000 km halol yurgan deb o'tilyapti. Bakovoyda favoritlari ham o'z o'rnida turibdi mana. Ukasi ham bormi? Uni endi husan deb qo'yaveramizmi yoki ukasi deymizmi? Xo'p bo'laman. Salonlarni ko'ringlar qadrdonlar. Bizga nasib qilsin. Avtomat korobka ham mexanika bo'ladi qadrdonlar mana. Torpeda qismlarining holatlari 7000 km yurgan deb o'tilyapti. Rullarimiz kruz kontrollik. Xo'p, mana orqa salonlarning holatlarini ham ko'ringlar. Mana signallarimizni boshqariladiganlari, linolum qilinmagan poli tashlab qo'yilibdi. Xudo xolasa oynalarimiz barchasi elektron holatda. Sizlarga tomlarni ham taqdim etaychi. Mana ko'ringlar. Xudo xolasa sidina podagreflari ham bor degan umiddaman qadrdonlar. Agrobaklar bor. 7000 km yurgan 2020-yil hali xudo xolasa. Xo'p. Zapaska balon, balon kulish, dam kiratlari ham o'z o'rnida, xususiy mashina deb o'tilyapti. Barter degan imkoniyati bor xudo xolasa. Mana ko'ringlar qadrdonlar. Amaki, buni narxini qancha so'rayapman dedingiz? 19000 kam bor xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Real xaridorlar bir 10 ming dollar puli bo'lsa, qolganini bir 5-6 oyga variant imkoniyati bormi? 1-2 oyga ajdaniyasi bor. Xo'p, barter yo'llari xudo xolasa bor. Xo'p, qadrdonlar, keyin amakimizda Captiva mashinasi ham bor ekan. Bexavotir 33000 km halol yurgan deb o'tilyapti. Oq rangmidi? Mavushmi? Ha, jemshug rangida. Xo'p, to'r qilingandi mexanikadan. Gazlargacha o'rnatib qo'yilgan, xudosi bexavotir ushbu nomerlarga, ekrandagi raqamlarga telefon qilsalaring, batafsil ma'lumotni olasizlar. Telefon nomerlaringiz 153 32 00. Nechilik? 91-lik kodi bilan. Qadrdonlar, ko'ringlar mana, Qo'qon mashina bozorida, xudo xolasa. Qadrdonlar, vatandoshlar, davom etamiz. Mana ushbu Damas avtomobilimiz 2015-yil, xudo xolasa. Antikvarlardan taqdim etamiz, vatandoshlar, ko'ringlarchi. Aka chonglari ham xudo xolasa o'ziniki. Bo'ldi. Vatandoshlar, ko'ringlar buni. Bu balonlari ham 12 balonlar turibdi, holatlari ham yangi deydi, xudo xolasa. 2015-yil salon qismlarini ko'ringlar. Hali lilonim ko'rmagan, poli ko'rmagan xudo xolasa. Oldi choklarning holatlari. Stizinalarimiz ham zavodskiy holatda, hali chexol ko'rmagandan ekan vatandoshlar. Turpoqlari ham xudo xolasa o'ziniki deb o'tilyapti. Zavodskiy magnitofonda yurgani 299 km yuribdi hali. 299 km. Aka qayerdi mashinasi bu? Buvidan mashinasi. 299 km yurgan xolos xudo xolasa. Bo'ldi. Hali gaz ko'rmagan. Zapaska balonlari ham o'z o'rnida. Va mana avtomobilimiz salondan ko'rinishi ortidan. Xo'p, choki holatlari va pol holatlarini ko'rib o'zlarining bahosini beraveringlar vatandoshlar. 2015-yil salonning ortidan ko'rinishi umumiy holatda 2015-yilda ishlab chiqarilganlar, xudo xolasa lyuks variantlardan. Oynar tegiyoni, aya qo'yib chiqadiganlari o'z o'rnida. Bo'ldi. Aka, xudo xolasa mashina hali hech qancha yurmayapti. Hali mo'z ovozlari, rasxod, pasod degan narsalardan gapirishda xudo xolasa imkoniyatlari yo'q bizga. Narxini qancha so'rayapsiz? 7.5 ming dollar. Kami bor. Aka, mashinangiz antikvar ekan, xudo xolasa 1000 dollar past so'ray olmaylik. Naqd pulimiz bor, xudo xolasa. Shitir beramiz. 6800 atrofida. Bir telefon qilib ko'rsa bo'laveradimi? Variant yo'llari bormi buni? Faqat naqdga. Barter yo'llarichi. Xo'p bo'ladi. Bank qilsak bo'laveradimi hech bo'lmasa? Faqat naqdga. Telefon nomerlaringiz? 99-lik 488-88-5305 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz qadrdonlar. Ko'ringlar mana, hop, 2015-yil toza, xudo xolasa hali gaz ko'rmagan, kira ko'rmagandi. Xo'p, qadrdonlar, davom etamiz. Mana navbatdagi avtomobilimiz, xo'p, 2012-yil. Xo'p, akamizni mana o'zining nomida ekan, xudo xolasa. Germaniya davinisdan xudosi hech qanaqa muammosi yo'q. Bo'ldi. Kraskalari qanday ekan buni? Atrofida bor. Shu 20% 20% xo'p bo'ladi. 20% kraskasi bor. Qattalik akamiz o'z esidan chiqib qopti. Ustasini olib tekshirtirib olaveradimi? Tekshirtirib olaveradi. Balonlari mana 12 yumshoq, shiroq yumshoq balonda. Mana orqa salonlarni ko'ringlar buni. Signallarimizda chexollari bor, stoykalari shifka bo'lgan oldilarigacha. Xo'p, lilonim qilingan, xo'p, ozgina teshilgan barlari va mana avtomobilimiz magnitofonlari, torpeda qismlarining holatlari yurgani 233 ming km yurgan. Oldi choklarining holatlari 2012-yil vatandoshlar, 2012. Temir metan gaz balonlari 65 talik o'z o'rnida va avtomobilimizni mana ortdan ko'rinishi umumiy holatda.
Pollari ham zo'r turibdi. Xo'p bo'ladi. Mana qadrdonlar pollarni ko'rib, o'zlarining bahosini beraveringlar. Gullab ketmagan. 2012-yil. Mana orqa choklarning holatlari va salonni umumiy holatda ko'rinishi. Xo'p, aka, aka aytad bo'ling. Motor darasotlarni qanday deyapsiz aka buni? Motor darasot. Moyemedi bu to'g'risi, mostovozlari. 80 da gulohoy ozgina bor. Korobkalari joyida. Korobka motor javob. Narx qancha aka? Naqqa 5000. Naqqa 5000. Aka kamini qilib bering aka. Yo, mashina pulchilarim 5000 bering tuga kecha motor qilayotganmiz. Kecha chiqqan motor. Kecha motordan chiqqan xudo xolasa aka. 5000 jicha pasi jicha yo'q qilgan aka. Naqardolar shitir beradiganlarga. Qancha endi? Xudo 4800 atrofida. Bir telefon ko'rsatsinmi? Telefon nomerlaringizni ayting. 4800 ga demak qiynalib qolaman. Kecha kelyapti. 4900 atrofida bir telefon ko'rsatsa bo'laveradi. Telefon nomerlaringiz? 99lik. 245 27 28 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. 2012-yil vatandoshlar yangi motor qilib qo'yilibdi. 4900 atrofida gaplashni nor ekan xudo xolasa naqdga. Qadrdonlar, vatandoshlar, davom etamiz mana navbatdagi avtomobilimiz. Xo'p, 2011-yil xudo xolasa. Aka kraskalari qanday buni? Qanatcha bilan mordada bor, eshikda yo'q. Ha, mordada yo'q, mana shu qanatcha bilan kapalar bilan eshikda ozgina bor xudo xolasa. Ha, eshikda yo'q. Bo'ldi. A morda balonlari una kichroq yumshoq balonda. Xo'p. Avtomobilimiz shunga qilinmagan. Salonlarni ko'ringlar buni. 2011 Lelon'dan qo'yilgan, yangi Lelon qo'yilgan. Old choklarning holatlari, zinalarimizda mana yangi chexollar bor. Stoykalar avtomobilimizni, xo'p, stoyka bo'lgan, 3 ta oynasida pardalari va avtomobilimizda mana pioner kolonkalar, magnitofonlar o'zonida. Tarbiya qismlarini ko'ringlar. 400, xo'p, 29 ming kilometr yurgan, xudo xolasa. Xo'p, temir gaz balonlarimiz 65 talik o'z o'rnida. Va avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Aka, nomeri girnaning davingiz qo'laveradimi? Bo'ldi aka, men xudo xolasa imkoniyatlari bor. Bo'ldi aka. Mana yonchoklarning holatlari. Mana taylari shunga qilingan. Bo'ldi. Xudo xolasa, ustasini akib tekshirtirib olaveradi aka. Motor darasotlarini qanday deyapsiz buni? Motor qilib qo'yilgan, mos ovozlari. Qiyol bor. Xudo xola samolyot emas. Bexavotir. Gaplashib ketilaveradi. Korobkalari ham joyida. Yolg'on pul, yolg'on. Xo'p aka. Rahmat aka, shunchalik hech bo'lmasa xiyol bo'lsa ham borligini aytayapsizmi aka? Narxini qancha so'rayapsiz? 5000 so'rayapsiz. 5000 dollar. Kami bor. Kami bor. Xo'p bo'ladi. Aka, bu variant ham ko'rinadi bor. Qancha puli bo'lsa aka? 3000 dan so'roq bo'lsa. 3000 ham deng aka. 3000 puli bo'lsa xudo xolasa variant ham ko'rinadi bor. Qanchagacha aka? 1 yilga 6 oygacha? Yo'q, 3-4 oygacha. 3-4 oygacha. Xo'p, bateriya yo'llarichi? Batteriya ham ko'rinadi bor. Aka, xudosi real xaridorlar bilan naqdga gaplashadigan bo'lsak, 4400 atrofida bir telefon olib ko'rsa bo'laveradimi? Yo'q, 4.5 atrofida aka. 4.5 bo'ladimi aka? Xo'p bo'ladi. Telefon nomerlaringiz? 97-lik. 215. 35 34. 35 34 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz xaridorlar, mana ko'ringlarchi. 3000 pullarning bo'lsa, xudosi variantda ham ko'rinadi bor. Xaridorlar, namazlar qatorida Xitoy namazlaridan, Xitoy namazlaridan so'raganlar ham bordi, mana ko'ringlarchi. 2007-yil gidrolik ekan, injektor motorli, xudo xolasa. Temir metallari. Temir metallarigacha bor. 65 talimi? 65 talik. Motor darasotlari qanday? Hech qat darasot. Darasot pasxoti yo'q, xudo xolasa. Ustasini olib kelib tekshirtirib olaveradi. Xo'p bo'ladi. Hadovoylari qanday aka buni? Hadovoylari ham joyida. 2007-yil vatandoshlar, mana o'zlarini ko'rib tursizlar, balonlarimiz holatlari ham yaxshi holatda, o'rtada. Xo'p. Avtomobilimiz radnoy kraskada. Xo'p bo'ladi, mas. Salon. Salon qisqa, hattoki petnosi ham yo'q. Sidinalarimiz, xo'p, ko'zallash materialdan chexol kiydirilgan. Mana tomlarining holatlarini ko'ringlar. 2007-yil. Xo'p. Mana magnitofonlari bor, tarbiya qismlarining holatlari. Aka, buni yurgani qancha ekan? 200 ming kilometr yurgan. Gaz yimilyatorlarimiz ham o'z o'rnida turibdi, xudo xolasa. Motorga hal qilish tegmagan, xudo xolasa. Bo'ldi. Mana temir metan gaz balonlarimiz, tay qismlarining holatlari. Xo'p. Avtomobilimizni ortidan ko'rinishi umumiy holatda bo'ldi. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 30 million kamida. 30 million so'm kam bor. Barter, variant, bank. Barter hamma yo'qqa o'ynaydi. O'zbekistonning mashinasi bo'lsa, barterda ham imkoniyati bor. Liboyiga. Liboyiga, xudo xolasa. Bo'ldi, variant bo'ladi. Aka, naqd pulmi? Shtiriga, xudo xolasa. Gaplashaveramiz. Mashinamizda generalni, penralni liboy bo'ladi. Aka, kam so'ragan, har bir 30 million kam bor deyapsiz. 24 million beraylik. Nima deysiz aka?
25 atrofida endi, aka. Bir telefon ko'rsatsin, aka. Telefon nomerlaringiz? 90lik. 90lik kodi bilan 292 292 66 77. 66 77 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Nomerga kirgan edingiz, qolaveradimi? Qolaveradi. Xo'p bo'ladi, aka. Bozoringizni bersin, akalarimiz o'zlarining nomida ekan, vatandoshlar. Bu so'ragan akalarimiz bordi, mana kommentariyada yozganlar, xudo xolasa. 2019-yil O'zbekistondiki bu, Koreyski emas. Xo'p bo'ladi. Kraskalari ham toza bo'ldi. Balonlari o'sha zavodchi o'ynakki balonda turibdi. Qadirdonlar holatlari ham o'rta holatda. Hop, bakovoylari. Mana salonlarini ko'ringlar. 2019-yil O'zbekistonda labolardan. Hop, lilonim poli qilib qo'yilgan o'z o'rnida. Olduchoklarning holatlari, sidinalarimiz mana zavodchi holatda to'shakchalari bilan turibdi. Hop, magnitofonlarimiz ham o'zi zavodchi o'ylardan, tarbiyadan qismlarining holatlari yurgani 57 ming km yurgan 2019-yil. Hop, akkumulyatorlarimiz va mana 65 tali temir gaz balonlargacha o'rnatilgan labosh qovozlari bo'ladigan bo'lsa, qadrdonlar, hop, do'stlaringizga patlista qilib qo'yinglar, xudo xolasi sizlardan hech nima ketmaydi degan umiddaman. Mana ustunlariga tunikalarni ham qoplab tayyor qilib qo'yilibdi, xudo xolasi xizmatga. Hop, amaki, buni xudo xolasi kraskalari toza. Motorda hali rasmlari xudo xolasi yo'q. Yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz? 8.5. 8.5. Hop, kami bor. Hop, oldida oynasida ozgina chizilgan joyi bor ekan. Amaki, sir bo'lmasa bermaganingiz bo'lgandir. Yo'q, hali so'da qilamiz. Xo'p bo'ladi. Xudo xolasa kam so'ragan har doim. Bir 7.5 atroflarida telefon qilib ko'rsa bo'ladimi? 8 pasgacha qo'yib berasizmi? Atrofida ham, amaki? Yo'q, yo'q. Xo'p bo'ladi. Variant yo'llaringiz? Bo'lib berish. Yo'q. Faqat naqd. Naqd. Barter yo'llaringiz? Yo'q. Xo'p bo'ladi. Telefon nomerlaringiz? 93-lik. 534. 9671 raqamiga telefon qilib aytganmiz, amakimizdan o'zining batafsil ma'lumotni olasiz. Nomeriga kiritaveringiz, qolaveradimi? Xo'p bo'ladi, bozoringiz bersin. Bo'ldi, qadrdonlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz 2010-yil. Xo'p, Moskva ro'ka motorlari zo'r. Mashina o'zingiz nomingizda. Xo'p bo'ladi. Generalni qilib olingiz. Qadrdonlar, 2010-yil. Xo'p, bakovoylarda pavorotninglari, qo'shimchalari o'z o'rnida. Xo'p, oyna yishi balonlarimiz holatlari ham yangi holatda 14 diskga balonda xudo xolasa. Xo'p, shunga qilinglar. Xo'p, salon qismlarini ko'ringlar buni. Magnitofonlarimiz ham Pioneer'dan ekan mana. Xo'p, tarbiya barlarimiz o'z o'rnida, signallarimizda chexollar bor, stoykalari, tomlari shiftga bo'lgan va TV'ga ham hattoki barlardan o'rnatilgan ekan mana. Qadrdonlar, ko'ringlarchi. O'zlaring magnitofonimiz Pioneer, tarbiya qismlarining holatlari yurgani 430 4000 km yurgan. Lenovo'nun poliga o'z o'rnida va mana olduchoklarning holatlari 2010-yil. Hop, temir gaz balonlari o'z o'rnida. Relis pasida. Ha, benzinga ham yuradi mashina. Ha, benzinga ham yuradi. Gazga ham xudo xolasa bexavotir, gazlari ham o'z o'rnida turibdi. Hop, qani. Mana yonchoklari va mana pollarning holatlari 2010-yil. Salonni ortidan ko'rinish umumiy holatda, u barlari. Xo'p. Aka, buni kraskalari qanday? Kraskasi qanday? Relis pastda qolgan joylari toza. Xo'p bo'ladi. Motorda rasxatlarichi? Qanaqa? Moskva korobkasi yaxshi. Motor qilingan, motor qo'yilgan, rasxati yo'q. Xo'p bo'ladi. Narx qancha so'rayapsiz? 5200 variant. 5200 dollar variantga. Variant. Qanchagacha? 5-6 oygacha 3.5 puli borga. 3.5 3000 ham, aka. Xo'p, 3000 puli. 3000 puli borga qadrdonlar 6 oyga mana 5200 ga to'g'ri kelar ekan. Undan boshqa pul ustiga minmaydi, xudo xolasa. Ko'ringlar, yo'qsa akamizdan telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz. Narx puliga qancha atrofida gaplashamiz? 5 dan tushib beraman. 5 dan tushib beriladi, xudo xolasa. Xo'p, bular ozgina tushib berilarga. Telefon nomerlaringiz? 90lik. 306. 4076 raqamiga telefon qilsalaring, ishlaring xudo xolasa amalga oshadi degan umiddaman, qadrdonlar. Davom etamiz mana navbatdagi avtomobilimiz. Xo'p, 2008-yil. Aka, kraskalari qanday buni? Arqa kirillovda. O'sha balonni oldi shuncha, tomondan shuncha bor xolos. Aha, qolgan joylari toza xudo xolosa. Ustasini olib kelib tekshirtira olaveradi. Ha, tekshirtiradi. Xo'p bo'ladi. Mana balonlarni ko'ringlar, 2008-yil 12 shirok yumshoq balonda turibdi. Holatlari ham pasi yangidek holatda. Xo'p, salon qismlari 2008-yil mashina. Qadrdonlar, lilonim polilari o'z o'rnida va mana olduchoklarning holatlari. Sidinalarimizda xo'p chexollari bor, eshigini yoni, stoykalari ashifga bo'lgan, tomlarigacha mana. Xo'p, magnitofonlarimiz o'sha 2008-yil chiqqanlardan, tarbiya qismlarining holatlari yurgani 533 ming km yuribdi. 533 ming km. Mana stoykalar holatlari.
Ve avtomobilimizde temir gaz balonları yani bu dağılası uzun olmadı. Değilen hodlarını görüyorlar. Başınca menşe iki tekerili olsun pası da az günlerden kiraz kası bırakın. Kogunca olar toz yiyken. Hop. Bana yan çakilerinin hodları. Ve polları. Taylar çünkü bu gene ki ne maşinler ne ki? Aha. Bazı hem de yok. Hop bulalı. Ake bunu motor da rastlar kendi. Motor kılın ya. Motor kılın ya. Motor kılın ya. Biz rastlar. Motor kılın ya. Hop ake. Mustavazları. Yok. Kuma karupkeleri. Yok. Hop bulalı. Hakkını kaç soruyor siz? 5 minütü veremiyor. 5 minütü verirler. Hop bulalı. Ake kim soruyor? Her daha hudu olası. Nakt pül verelim. 2008 ayken kiraz kiyasını tozda diyaz peşti. 4200 verelim. Bu telefon görürsün mü? Yok. Çeti var orada. Variant yolları var mı? Yakın robotu bu. Yakın robotu bu. Biz 2 ay 3 ayı buluyoruz mesela. Variant ajansı bu. Telefon numaralarınız? 91'lik. 91'lik. 684. 684. 12-86. 12-86 rakamı telefon kılakamızın uzayın. Batafsili malumatları alırsınızlar. Yapan, numaş nasıl? Bartır internetleri var mı bunu? Bana burada Bartır. Damazga interneti var. Hop bulalım. Bozarız geçin.